Hali bo'lsa suv ochilibdi. Suv bekilibdi. Hattoki Xorazmdan kelib 16 kunlab kutib o'tirgan bir ayolimizni ko'rgandik. Berkinlik endi birga qo'llanib suvdan hani bichimlar o'rab. Haydasini endi ko'ramiz. Ikkinchi marotaba kelayotgan ekan, o'shaning uchun aytayapmanda. Og'aynlaringiz ham olib kelibsiz birgalikda. Qand diabetim bor edi. Sal normallashdi. Normallashdi. Bu suvni ichib ko'rdingizmi? Ichib ko'rdim. Qanday edi ta'mi? O'zingizga qanday bo'ldi tomog'ingizdan? Ta'mi ichimlik suv emas. Ha, boshqacharoq. Boshqacharoq. Tarkibida chamamda shu minerallar ko'p, boshqa minerallar. Ha. Allah Akbar, musofirdagilar ham sog'va salomat uylariga yetib kelishsin. Alloh Akbar. Assalomu alaykum azizlar. Biz kanalimizda bugun juda ham shoshuvga sabab bo'lgan videoni qo'ymoqchimiz. Surxondaryodan kelgan ayol 16 kundan beri o'sha Namangandagi buloqdagi suvni ololmayotgan ekan. Kamiga esa kasal odam bilan kelgan ekan. Biz Namanganli do'stlarimiz bilan bir akaxon bilan gaplashdik, Mansur aka bilan. O'sha Mansur aka o'sha yerda borib video lavhani o'rganib, ko'rib sizlarga taqdim etish holatiga tayyor holda olib kelib berdi. Albatta o'zim farg'onalik bo'lganim uchun Namangandagi o'sha Mansur aka iltimos qildim va o'sha yerga borib jarayonni o'rgangan holatda sizlarga bugungi videoyimizni taqdim etamiz azizlar. Albatta biz o'sha fermer egasi bilan ham muloqot dasturini olib bordik. Muloqotda fermer egasi suv ulandi, bemalol o'sha suvlarni olishi mumkin degan tarzda bir aniq ma'lumotni ham berdi bizga. Endi bu ayolga sabr bardosh tilab qolgan holatda albatta o'z ko'magimizni berish niyatida kerak bo'lsa odamlardan o'sha buloq suvidan olgan odamlardan suvni ham olib bergan edik. U yerda esa fermer ertaga suv tushadi degan holatni berdi. Albatta videoni tomosha qiling va kerakli xulosalarni o'zlaringizga chiqarib oling. Hali bo'lsa suv ochilibdi. Assalomu alaykum azizlar, tinchmisizlar, sog'misizlar, musofir yurtlarda yurganlar. Mana kecha bir videorolikni ko'rib qolgandik. Suv bekilibdi, hattoki Xorazmdan kelib 16 kunlab kutib o'tirgan bir ayolimizni ko'rgandik. Uyimda suv bor edi, shu suvdan oldinroq olib ketgandim, bir 20 litrlik suvdan bakalashkalar quyib, o'sha ayolga kelib beramiz. Endi 16 kun kutish o'zi bo'lmaydi. Ya'ni bir necha kishilar ham kelib qaytib ketishgan voha tomonlardan. O'shaning uchun suvni beramiz deb kelgandik. Mana qarangki, yaxshi tasodif bilan kelibmiz, u kechadan suvli ochilibdi. O'shaning uchun hozir mana tasrotlarni ko'rsatamiz videoni. O'zingiz mana videoni oxirigacha ko'rsanglar, bilasizlar. Mana azizlar, kirib ham oldik. Oldinga nisbatan mana haqiqatdan vход, ya'ni kirish 5000 so'mdan. Ko'rib turganingizda barcha joy o'zi tekislanyapti. Bu yerga o'zi katta qurilish ketmoqda. Agarda suv olgani kelmasdan prosta kelgan bo'lsangiz, dam pul olib turasiz. Shuni ham aytib qo'ying. Qozog'istondan kelgan odamlar bor ekan. Mana Qozog'istondan imminda shu suvni deb kelishganiga tamojnida aytishdiki, borganinglar bilan befoyda. Suv yo'q u yerda. Suv berkitib qo'yilgan deyishgan ekan. Ular shuni bilganda yoki bo'lmasam ishonch bilan kelishganiga mana suv ochilib qoldi. Berkinlik endi birga qo'llanib suvdan hali bichimlar o'rab edi. Haqiqatdan bu suvni ichsangiz qanaqadir tomoqdan yoqimsizroq o'tadi. Endi foydasi shunisi bilan bo'lsa kerak. Sekin-sekin bu yerga kelganlardan intervyu olishga harakat qilamiz. Agar o'zlarini nimalarini ayashmasa intervyu olishga harakat qilamiz. Hozir Qozog'iston Chimkentdan kelyapsiz. Bu suvni qaysi YouTube'dan ko'rdingizmi? YouTube'dan?
А бұны 20 күн бек болғанды, да, бұл көл? Яқсы ама. Осыны мен айтмақшымын ки, кешегенде бір видеоролик көріп қалдым. Мына өткен күн оған айтамын, мана бұл жерде Қорасандық аял мосыда 16 күн күтті. Шүсіні аламын деп 16 күн күткен. Мен де енді үйде бар еді, мына сутан 20 литрлік. Ошандан бакалашкаларға бір нәрсе бакалашка құйып, алып келіп, осы жерге Боха тамандан, мына Бұхара, Қорасан тамандан келгендерге suz ketishmasin, hech bir litrdan bo'lsa olib ketishsin deb o'shani tarqatgan olib keluvdi. Kelsam suv kelibdi. Buyerdan suv chiqmaganmi odamlar o'sha ko'chanmojni sotib yotibdi. Ha, ha, u nima suv bo'lgan? Kecha, yo'q, kecha u suvlar yo'q edi-da o'tgan kunlar ham. Bugun ham bir ishlamay qoldi. Ha, oldingi oyda oxirlar. Aha. 21-lar, 22-lar ishlamay qoldi. Ha. Shu ko'chanmojni sotib yotdi. Ko'chani boshida hattoki 5 litrni 100 ming so'mga sotishganlarni ham eshitdi. 1 litrni 100 ming so'mga olganini ham eshitdi. Hozir endi baklashkada necha pul bilmaymiz, o'tib ketayotganda narxini ham bilamiz. To'g'rimi obunachilar? Baklashkada 1700 dollar ham. Qozog'istondan kelgan bo'lsangiz, bir narsaga umid qilib kelgansizlar, to'g'rimi? Vaygan qanday yig'imizdan qiziq deydilar. Allah maqsadı şifasını verelimiz de hayatta var ya da var eken miydi? Top kötü oldu. Allah da beri. Allah'ımız olmadan beri. Top kötü oldu. Top kötü şans. Yeni köpçülüğü bunun faydasını korganlı düşün geliş yaptı ya. Zarım kulu o seni çekin çekin görelik. Yani bilen misin o böyle? Rahmat sizi ya. Merhaba Ayşe Tamaşı Birler. Qozog'istonda 2-chi marotda bekelayotgan insonlarimizdan bor ekan, hozir qo'ldan kelgancha intervyu olishga harakat qilamiz. Sizlarga ko'rsatamiz. Mayam deb. Yo, hozir mana o'zi og'ayningizdan eshitishimiz bo'yicha 2-chi marotda bekelayotgan. Bu suvni hozir foydasini ko'rganingizdan kelyapti. U qanday nimalarga davo bo'ldi mana o'zingizni ikkovi nimaga aytib qo'ying, nimaga deganda videoni kecha YouTube'dan ko'rganimizda bu suv o'sha 20 kun berk bo'lganda qancha Voxadan kelishdi, Qirg'iziston Voha kazo joylardan kelib qaytib ketishgan. Kecha 16 kun mana yerda Xorazmlik bir ayol yotib ketgan deb eshitganimda uyimda bor edi 20 litrli suv, o'shandan bakalashkada quyib o'sha ayolga beraman deb aytgan. Ketam uni suv otirdi. O'sha mana hozir ko'pchilik tomosha qilib turibdi, sizga o'z gapingizni aytib qo'ysangiz, xursand bo'lasiz. Qanday nimalarga foydasini ko'rdingiz? Faydasını endi ko'ramiz. İkinci marotda kelayotgan ekansiz, o'shuning uchun aytayapmanda. Og'aynilaringizdan olib kelibsiz birgalikda. Qand diabetim bor edi, sal normallashdi. Normallashdi, o'zgarish bo'ldi. O'zgarish bo'ldi. Hozir bo'lmasam kelganga yarashib ko'proq suv olib ketarganmisiz? Va xolos. Ha. Ilohim shifo bersin sizga, xudoim. Hammaga shifo bersin. Kim nimaga niyat qilib kelgan bo'lsa, niyati. Niyat qilib keldi. Avvalo xudo, top qilib bo'ladi. Necha yil qantimiz yuradi? 15 yil. Xo'p, sizda ham qand kasalingiz bormi? Ha? Nechisiniki? 8, 8 yil. Ha, sizniki pastroq ekan-a? Hozir o'shanga ishonib turib keldingiz-da, qayerdan keldingiz? Farg'onadan, Rostovdan keldim. Bu ochilganini bilib keldingizmi? Yo'q. Ha, yo'q, eshitib keldim. Ha, ochilganini eshitib keldingiz-da. Demakki, ko'pchilik qaytib ketdi-da, mana 20 kun ichida juda ko'pchilik qaytdi. Ha, u bir oy oldin kelishgan ekan, keyin. Bular kelishgan ekan. Ha. Keyin shulardan eshitib kelib niyat qilib, niyat qilib, ha, Xudodan tilab keldik endi, azamat shifo bersin. To'g'ri, avvalambor Alloh shifosini bersin. Avvalo Xudo. To'g'ri. Bu suvni ichib ko'rdingizmi? Ichib ko'rdim. Qanday edi ta'mi? O'zingizga qanday o'tdi tomog'ingizdan? Ta'mi ichimlik suv emas. Ha, boshqacharoq. Boshqacharoq. Tarkibida chamamda shu minerallar ko'p, boshqa minerallar. Ha, ha. Erimagan minerallar shular. Qaysi biridir shu oshqozoniga shifo topdim deyapti kimdir, kimdir shaharga davo topdim deyapti kimdir. Ana egzema kasalliklarini davoladi deyapti. Ha. Qo'llari, shular teri kasalliklari. Teri kasalliklariga deyapti. Davleniyaga foyda bo'lganlarni ham eshitdik. Normallashdi davleniyam, oldi davleniyam bo'lardi deganlarni eshitganmiz. O'tgan safar kelganimizda biz bir necha marta video qildik-da. Ha, ha. Hozir mana ko'rib turganingizda o'sha qurilishlarni boshlashdi. Bu yerda o'sha qadoqlash ham boshlanadi degan gaplarni eshitganmiz.
Bakılaş kerede kadı olup, koçuklar böyle koçuklar mısın? Güde yakışık olardı. Güde yakışık olardı. Biz de oldu. Lütfen zana olup, kadı olup, kereli göllerde aynısı mesafası uzak bugün buradılar bana. Kelip, yol kırıklı oturuşmayacak, içeriden fotoğrafı. Yol kırıklı sevmeyle, yol azabına kadar kim ısı. Ama doğru. Kim ısı, kim gelir yukarıda, kim gelir bu ısıram, yağmaydı mesela, ben tasar kaldı. Üzüm masada geldim, ısı. Bu insan Vodiy'den kepsiz bana, Farg'ona yakın. Yakın. Xorazm'dan, bana Qozog'istondan kelganlar geldim oraya. Şuna kadar iş yaptı. Hatta Tojikiston, Qirg'izistondan geliş geldiler bu. Elbette bu hali kelajagi yaxshi ketadi. Xudo xohlasa hammaga shifo bersin. To'g'risi gap ko'rib xursand bo'ldim. Chunki ko'pchilik shu niyat bilan kelyapti. Suv erki bo'lsa qaytib ketish o'zi bo'lmaydi. Bu bilan ketsa yaxshi yaxshi. Rahmat sizga. Mana sizlar ko'rganingizdek, Qozog'istondan, ya'ni Farg'onadan kelgan insonlardan o'zimiz qo'limizdan kelganicha intervyular oldik, o'zlarining fikrlarini aytishmoqda. Yana harakat qilamiz hozir yana bitta ikkita kishilardan intervyu olishga. O'z fikrlarini aytishsa yanada yaxshiroq bo'ladi. Bizga eng asosiysi suv ochilgani xursand bo'ldik. Lekin bu narsada biz Namanganda bo'lsak ham xabarimiz yo'q edi. Aytib o'tganimdek, o'sha Xorazmdan kelgan ayolga yordam bermoqchi edik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz qayerdan keldingiz? Men So'xdan. Ha, So'xdan keldingizmi? Farg'ona viloyatidan. Ha, bu suvni hozir eshitib keldingizmi? Bu suv anchadan beri bekidi. 20 kundan beri bekidi. Eshitib keldim. Ha, ochildi deyishganligi uchun keldingiz. Endi qanday nima bilan keldingiz? Davlinangiz bormi yoki bo'lmasam? Yo'q, biron kim. Biron kimingiz bormi? O'shanda foyda ko'rganlarni eshitdingizmi? Foyda ko'rdim. Ha, yaxshi. Allohim sizga shifo bersin. Xolajon, mana sizni musofirda yurgan yurtdoshlarimiz ko'rib turibdi. O'zingizni gaplaringiz bo'lsa gapirib, duo qilib qo'ysangiz. Ishlagani ketganlar bor, shuni hozir sizni ko'rib turganlar bor. Nevaralaringiz bo'lsa, nevaralaringiz ham ko'rib turishgan bo'lishi mumkin. Rossiyada bo'lishsa demoqchiman. Rossiyadagilar ko'proq ko'rishyapti. Duo qilib qo'ying, mana musofirga. Nima ishlab chiqarish, davoga nima qilganlar. Allohu akbar. Musofirdagilar ham sog' va salomat uylariga yetib kelishsin. Allohu akbar. Rahmat bo'lsin. Mana endi shu yerga kelmiz. Endi suv olib ketaylik. Icho mana yordam so'raganlarga suvni olib berib beramiz. Necha kundan ekan bu? 15 kun. Chang bosib ketdi. Ichlari toza, baholar. Mana suvni ham olib oldik. Endi mana kim so'raganlarga borib beramiz. Suv oldirib olganligim uchun. Mana aziz tomoshabinlar ko'rib turganingizdek, uzi qaytmoqdamiz. Hozir uzi trassani bo'ylariga uzi boshlashibdi. Mana bu ko'rib turgan bo'lsangiz, 5 litrli bakalashkalarga to'ldirib sotishni boshlashdi. Shu 5 litrli bakalashkada bundan ozgina oldinroq 100 ming so'mdan sotishgandi. Hattoki undan balaroq ham sotishgan. Hozirgi paytda o'sha bilmayman qancha sotishyapti. Buni o'zimga so'rashga joiz ham topmadim. Chunki endi bilasizlar, bizda endi xuddi shunaqa holatlar bo'ladiki, bir narsa yo'q bo'lib qolsa narxini сразу ko'tarishadi, yana paydo bo'lib qolsa сразу narxini pasaytirishadi. Mana o'z operatorimizga aytamiz, mana ishonmasanglar mana ko'rsatib qo'yaman, mana bakalashkada men olib kelgandim. Bakalashkada quyib, chunki uyimda borligi uchun kecha bir videoyimni ko'rib qoldim, bir qaysidir kanaldan qo'ygan ekan.
uni ko'rganimdan keyin 16 kundan beri Xorazmdan kelib, Xorazmdan bilasizlar vodiygacha qancha kilometr. Misol Alisher Fayz ham aytadi-ku, Toshkentdan Xorazmgacha deydimi, o'sha 1200 kilometr deydi. Ya'ni 1200 kilometr u yergacha bo'lsa, bu yergacha o'zi qancha kilometr ketadi? Ya'ni 1.5 ming kilometr kelgan ayol o'sha narsani olaman deb 16 kun kutayotgan. O'zingiz mana videoni ko'rgan bo'lsangiz, mana ko'pchilik uni aytib o'tib ketdi, sahr diabetga qancha foydasi borligini aytib o'tib ketishdi. Shu, lekin hozirgi paytda juda ham havo issiq, juda ham chidab bo'lmaydi, to'g'risiga. Hattoki konditsioner yoqyapmiz, konditsioner ham sovutib, sovutishga uspet qila olmayapti. Bunchalik qattiq issiq bo'ladi deb o'zimiz o'ylamagandik. Hozirgi paytda bir 50 gradus bo'lsa kerak. Hozir endi soat 12, 12 dan birozgina vaqt o'tdi xolos. Lekin havolar juda ham issiq. Mana siz tomoshabinlar, mana video roligimizni ham shu yerda tugatamiz. Hozir yangi ko'rayotganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Aytgancha like ham bosishni unutmanglar. Ko'pchilik ko'rishga o'z hissangizni qo'shganingiz uchun. Izohlarni berib kommentariya yozib qo'ying. Thank you.